Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Kirish agar sizda kvartira bo'lsa, bu video siz uchun hayotiy ahamiyatga ega. Men sizga juda muhim va shoshilinch xabarni yetkazish uchun shu yerda turibman. Ko'pchilik bu haqda hali ham bilmaydi yoki e'tiborsizlik qilmoqda. Ammo aprel oyining oxirigacha bajarilishi shart bo'lgan bitta masala borki, uning oqibatlari sizning mol-mulkingizga jiddiy ta'sir qilishi mumkin. Bu ma'lumot hamma kvartira egalariga tegishli. Agar siz shahar yoki qishloq joyida kvartiraga ega bo'lsangiz, diqqat bilan eshiting. Agar siz bu ma'lumotni o'tkazib yuborsangiz, sizni jiddiy muammolar kutishi mumkin. Moliyaviy yo'qotishlar va hatto mulkingiz bilan bog'liq huquqiy qiyinchiliklarga duch kelishingiz mumkin. Shuning uchun bu videoni oxirigacha ko'ring va hoziroq kanalimga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bu ma'lumotni imkon qadar ko'proq odamlar ko'rishi kerak. Muammoning mohiyati. Avvallari qanday edi va hozir nima o'zgardi? Keling, avval vaziyat qanday bo'lganini ko'rib chiqaylik. Uzoq vaqt davomida mamlakatimizda ko'chmas mulk, xususan kvartiralar bilan bog'liq ma'lumotlar asosan qog'oz shaklida yuritilar edi. Kadastr hujjatlari, oldi-sotdi shartnomalari, mulkchilik guvohnomalari, ularning barchasi arxivlarda, turli idoralarda saqlanardi. Ba'zi ma'lumotlar eskirgan bo'lishi mumkin, ba'zilari yangilanmagan, ba'zi birida esa xatolar bo'lishi mumkin edi. Ko'chmas mulk solig'ini hisoblash ham asosan davlat organlari tomonidan amalga oshirilardi va fuqarolardan bu borada faol ishtirok etish talab qilinmas edi. Ya'ni siz kvartira egasi sifatida mol-mulk solig'ini to'lashdan boshqa ko'p narsa qilishingiz shart emas edi. Agar siz kvartirangizning kadastr ma'lumotlarida o'zgarish bo'lmasa, hech qanday yangilanishlarni amalga oshirishga majbur emasdingiz. Bu tizim o'ziga yarasha kamchiliklarga ega edi. Ma'lumotlarning tarqoqligi, ularni yangilashning sekinligi, qog'ozbozlikning ko'pligi. Bularning barchasi ko'chmas mulk bozorida shaffoflikni kamaytirar, operatsiyalarni sekinlashtirar va ba'zan xatoliklarga olib kelar edi. Endi esa nima o'zgardi? Hukumat tomonidan yangi ko'chmas mulk obyektlarining kadastr ma'lumotlarini raqamlashtirish va shaffofligini oshirish to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Bu qarorga ko'ra, har bir kvartira egasi o'z mulkining kadastr ma'lumotlarini maxsus davlat portalida tekshirishi va tasdiqlashi shart qilib belgilandi. Bu tizimning asosiy maqsadi mamlakatdagi barcha ko'chmas mulk obyektlari bo'yicha yagona, aniq va ishonchli ma'lumotlar bazasini yaratishdir. Ma'lumotlar raqamli shaklga o'tkaziladi. Bu esa kelajakda oldi-sotdi, garovga qo'yish, meros qoldirish kabi operatsiyalarni ancha soddalashtiradi va tezlashtiradi. Eng muhimi, bu yangi tizim orqali mol-mulk solig'ini hisoblashda adolatli va aniq yondashuv ta'minlanadi. Eski ma'lumotlar yoki noto'g'ri hisoblashlar natijasida ortiqcha soliq to'lash yoki aksincha soliqdan qochish holatlari oldi olinadi. Ammo bu yerda muhim bir jihat bor. Bu jarayon uchun qat'iy muddat belgilangan. Ya'ni aprel oyining oxirigacha har bir kvartira egasi o'z mulkining kadastr ma'lumotlarini shaxsan tekshirib, tasdiqlashi yoki zarurat bo'lsa yangilash kerak. Bu muddatga rioya qilmaslik turli xil salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Bular haqida batafsilroq keyinroq to'xtalaman. Eng muhimi, bu shunchaki tavsiya emas, balki qonuniy majburiyatdir. Davlat endi har bir fuqarodan o'z mulki haqidagi ma'lumotlarning to'g'riligini shaxsan tasdiqlashni talab qilmoqda. Bu orqali har bir shaxs o'z mulki uchun to'liq javobgar bo'ladi va davlat organlari ma'lumotlarni yangilash va tekshirishda fuqarolarning faol ishtirokini ta'minlashga intilmoqda. Asosiy qism 1. Nimalarni bilishingiz kerak? Kimlar tashvishlanishi kerak va kimlar tashvishlanmasligi kerak? Endi esa eng muhim qismga o'tamiz. Bu yangiliklar haqida nimalarni bilishingiz kerak? Kimlar ayniqsa ehtiyot bo'lishi lozim va kimlar uchun bu jarayon kamroq dolzarb bo'lishi mumkin? Nimalarni bilishingiz kerak? Eng avvalo, siz o'z kvartirangizning kadastr ma'lumotlarini davlat kadastr portali ekadastr.uz yoki mi.gov.uz portali orqali kirish mumkin bo'lgan bo'lim orqali tekshirishingiz shart. Bu portalda sizning mulkingiz haqidagi barcha rasmiy ma'lumotlar, jumladan manzili, umumiy maydoni, foydalanish maqsadi, qurilgan yili, mulkdorlik shakli va boshqalar aks ettirilgan. Sizning asosiy vazifangiz ushbu ma'lumotlarning sizdagi qog'oz hujjatlar, kadastr pasporti, oldi-sotdi shartnomasi bilan mos kelishini ta'minlashdir. Agar ma'lumotlarda nomuvofiqliklar bo'lsa, ularni tuzatish uchun ariza topshirishingiz kerak bo'ladi. Bu faqatgina tekshirishdan iborat emas. Bu sizning mulkingiz bo'yicha davlat ma'lumotlar bazasida saqlanayotgan ma'lumotlarning to'g'riligini tasdiqlash jarayonidir.
Agar siz buni qilmasangiz, davlat mavjud ma'lumotlarni avtomatik ravishda to'g'ri deb qabul qilishi va shunga asoslanib soliq va boshqa to'lovlarni hisoblashi mumkin. Kimlar tashvishlanishi kerak? Asosan barcha kvartira egalari. Bu qoida barcha kvartira egalariga taalluqli, ammo ba'zi kategoriyadagi egalar ayniqsa ehtiyot bo'lishi lozim. 1. Uzoq yillar davomida kvartiraga ega bo'lganlar. Misol uchun, janob Aliyev 15 yil oldin kvartira sotib olgan. O'shandan beri u kvartirasida hech qanday o'zgartirish, ta'mirlash ishlarini qilmagan. U hamma narsa joyida deb o'ylashi mumkin. Biroq 15 yil ichida kadastr baholash usullari, standartlari o'zgargan bo'lishi mumkin. Uning kvartirasining eski kadastr ma'lumotlarida maydon kichikroq ko'rsatilgan bo'lishi yoki aksincha, ortiqcha yozilgan bo'lishi mumkin. Agar janob Aliyev aprel oxirigacha ma'lumotlarni tekshirmasa va tasdiqlamasa, uning solig'i noto'g'ri hisoblanishi mumkin. Misol uchun, agar uning kvartirasining maydoni qog'ozda 60 kvadrat metr ko'rsatilgan bo'lsa, lekin aslida 62 kvadrat metr bo'lsa, har bir kvadrat metr uchun belgilangan qiymat, masalan, shahar markazida 1 kvadrat metr uchun 8 million so'm hisobiga 2 kvadrat metr farq uning mulk qiymatiga 16 million so'm qo'shimcha qiymat qo'shadi. Bu esa yillik soliq miqdoriga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. Agar aksincha, ma'lumotlar noto'g'ri bo'lsa va u ko'proq soliq to'layotgan bo'lsa, u bu imkoniyatdan foydalanib, o'z huquqlarini himoya qilishi mumkin. Agar ma'lumot noto'g'ri bo'lsa va u tekshirmasa, kelajakda kvartirani sotishda ham muammolar yuzaga kelishi mumkin. Chunki xaridor kadastr ma'lumotlarining aniqligini talab qiladi. 2. Kvartirasida kapital ta'mirlash yoki qayta qurish ishlarini amalga oshirganlar. Misol uchun, Marhamat opa yaqinda o'zining 2 xonali kvartirasini kengaytirdi. Balkoni hisobiga oshxona maydonini kattartirdi yoki devorni olib 2 xonani birlashtirdi. Bu kabi o'zgartirishlar kvartiraning umumiy maydoniga, tuzilishiga ta'sir qiladi. Kadastr ma'lumotlari esa eski holatda qolgan bo'lishi mumkin. Agar marhamat opa bu o'zgarishlarni rasmiylashtirmagan bo'lsa va aprel oyining oxirigacha portaldagi ma'lumotlarni yangilamasa, uning mulki rasmiy hujjatlarda hali ham eski, kichikroq maydonli bo'lib qoladi. Bu esa kelajakda uy-joyni sotish yoki garovga qo'yishda juda katta muammolarga olib kelishi mumkin. Chunki rasmiy maydon bilan haqiqiy maydon o'rtasida nomuvofiqlik yuzaga keladi. Bundan tashqari, agar uning kvartirasi kadastrda noto'g'ri baholangan bo'lsa, masalan, avvallari 1 xonali kvartira sifatida qayd etilgan bo'lsa, ammo u 3 xonali qilib o'zgartirgan bo'lsa, u nohaq past soliq to'layotgan bo'ladi va bu keyinchalik tekshiruvlar natijasida katta jarimalarga olib kelishi mumkin. 3-da, yaqinda kvartira sotib olganlar, yangi egalar, masalan, Saidovlar oilasi, yaqinda yangi kvartira sotib oldi va hamma hujjatlar yangi deb o'ylashlari mumkin. Ularning nomiga yangi mulkchilik guvohnomasi berilgan bo'lishi mumkin. Ammo oldingi egalikdan qolgan yoki tizimga kiritishda yuzaga kelgan xatoliklarni tekshirishlari shart. Ularning kadastr ma'lumotlari tizimga to'g'ri kiritilganligini va barcha tafsilotlar, jumladan maydoni, qavat raqami, qurilgan yili to'g'riligini tasdiqlashlari kerak. Ba'zida hatto yangi hujjatlarda ham kichik xatolar bo'lishi mumkin. Ularni hozir tuzatish osonroq. Kimlar tashvishlanmasligi kerak yoki kamroq tashvishlanishi mumkin? Haqiqatdan ham bu jarayon barcha mulkdorlarga taalluqli bo'lsa-da, ba'zi holatlarda sizning tashvishingiz biroz kamroq bo'lishi mumkin, ammo baribir tekshirishingizni tavsiya qilaman. 1. So'nggi 1-2 yil ichida Davlat xizmatlari markazlari DXM orqali biron bir ko'chmas mulk operatsiyasini, masalan, sotish, sotib olish, hadya qilish amalga oshirgan bo'lsangiz va kadastr ma'lumotlaringiz to'liq yangilanganligiga ishonchingiz komil bo'lsa, chunki bu operatsiyalar chog'ida ko'pincha ma'lumotlar avtomatik ravishda yangilanadi. Ammo baribir portalga kirib, shaxsiy ma'lumotlaringizni bir marta tekshirib qo'yish ortiqchalik qilmaydi. Bu qisqa vaqtni talab qiladi, ammo kelajakdagi bosh og'riqlardan saqlaydi. 2. Aholi punkti joylashgan joyning kadastr bo'limi tomonidan yaqinda kompleks inventarizatsiya o'tkazilgan bo'lsa va sizning kvartirangizning ma'lumotlari shu inventarizatsiya doirasida yangilangan bo'lsa. Ba'zi hududlarda davlat kadastr xizmatlari tomonidan muntazam inventarizatsiya ishlari olib boriladi, ammo bu kamdan kam uchraydigan holat. Bunday vaziyatda ham sizga rasmiy bildirishnoma kelgan bo'lmasa, o'zingiz tekshirib qo'yishingiz shart. Shuni ta'kidlash joizki, tashvishlanmasligi kerak deganim hech narsa qilmasligi kerak degani emas. Bu shunchaki ularning ma'lumotlarida xato bo'lish ehtimoli biroz pastroq bo'lishi mumkinligini anglatadi.
Ammo muddatning qisqaligi va mas'uliyatning jiddiyligini hisobga olgan holda har bir kvartira egasi, xususan aprel oyining oxirigacha bu jarayonni o'z shaxsiy nazorati ostiga olishi zarur. Asosiy qism 2. Qoidalardan istisnolar, qiyinchiliklar va noaniq nuanslar. Hech bir qoida istisnosiz bo'lmaydi va har qanday yangi tizimda o'ziga xos qiyinchiliklar va noaniq nuanslar mavjud bo'ladi. Keling, ushbu holatda duch kelishingiz mumkin bo'lgan istisnolar, tuzoqlar va ko'pchilik e'tibor bermaydigan jihatlar haqida gaplashamiz. Istisnolar. Bu qoida asosan yashash uchun mo'ljallangan kvartiralarga tegishli. Shuning uchun, agar sizning mulkingiz turar joy bo'lmagan obyekt, masalan, ofis, do'kon yoki boshqa tijorat binosi bo'lsa, u holda ushbu muddat va tartib sizga bevosita tegishli bo'lmasligi mumkin. Biroq ularning kadastr ma'lumotlarini ham raqamlashtirish jarayoni borishi sababli yaqin kelajakda ularga ham shunday talablar qo'yilishi mumkinligini inobatga oling. Shuningdek, davlat tasarrufidagi yoki vazirlik va idoralarning balansidagi kvartiralar ushbu talab doirasiga kirmaydi, chunki ularning ma'lumotlari markazlashtirilgan tarzda yangilanadi. Jismoniy imkoniyati cheklangan shaxslar yoki nogironligi bo'lgan fuqarolar uchun ayrim imtiyozlar yoki yordam xizmatlari mavjud bo'lishi mumkin. Ammo bu ularni majburiyatdan ozod qilmaydi, balki jarayonni soddalashtirishga qaratilgan bo'ladi. Harbiylar uchun ham ba'zi bir o'ziga xos tartiblar mavjud bo'lishi mumkin, ammo bu ham ularni majburiyatdan ozod qilmaydi. Agar siz ushbu kategoriyalardan biriga kirsangiz, batafsil ma'lumot uchun davlat xizmatlari markazlariga murojaat qilishingizni tavsiya etaman. Qiyinchiliklar, tuzoqlar. 1. Noto'g'ri ma'lumot kiritish. Shoshilish yoki e'tiborsizlik tufayli odamlar ma'lumotlarni noto'g'ri kiritishlari mumkin. Masalan, kvartira maydonini noto'g'ri raqam bilan yozish yoki manzilni adashtirish. Bunday xatolar keyinchalik tuzatish uchun qo'shimcha vaqt va resurs talab qiladi. Shuning uchun har bir qadamni diqqat bilan bajarish muhimdir. 2. No'g'rirob saytlar va xizmatlar. Internetda ko'plab firibgar saytlar va yordam taklif qiluvchi shaxslar paydo bo'lishi mumkin. Ulardan foydalanish shaxsiy ma'lumotlarning o'g'irlanishiga yoki moliyaviy yo'qotishlarga olib kelishi mumkin. Har doim faqatgina rasmiy davlat portallari, e-kadastr.uz, my.gov.uz va davlat xizmatlari markazlarining xizmatlaridan foydalaning. 3. Muddati o'tkazib yuborish. Hech narsa bo'lmaydi degan noto'g'ri ishonch. Ba'zi fuqarolar oldingi kompaniyalarda hech qanday salbiy oqibat ko'rmaganliklari uchun bu safar ham shunday bo'ladi deb o'ylashlari mumkin. Ammo bu safar vaziyat boshqacha. Qarorning o'zi qat'iy muddat va oqibatlarni belgilaydi. Muddatga rioya qilmaslik nafaqat jarimalarga, balki mol-mulkingiz bilan bog'liq huquqiy muammolarga ham olib kelishi mumkin. 4. Texnik muammolar. Portalning yuklanishi, internet bilan bog'liq muammolar yoki elektron raqamli imzo bilan bog'liq qiyinchiliklar. Bu kabi holatlarda jarayonni oxirgi kunga qoldirmasdan imkon qadar tezroq boshlash kerak. Agar sizda texnik imkoniyatlar yo'q bo'lsa, DXMga murojaat qilish orqali bu muammoni hal qilishingiz mumkin. 5. Hujjatlarning yo'qolishi yoki nomuvofiqligi. Ba'zilarning kadastr hujjatlari eski yoki yo'qolgan bo'lishi mumkin, yoki qog'ozdagi ma'lumotlar bilan portaldagi ma'lumotlar o'rtasida jiddiy nomuvofiqliklar mavjud bo'lishi mumkin. Bunday holatlarda avval hujjatlarni tiklash yoki nomuvofiqliklarni asoslab berish uchun qo'shimcha harakatlar talab qilinadi. Noaniq nuanslar. 1. Muddatning aniqligi. Aprel oyining oxirigacha degani. 30 aprel kuni kechki soat 23:59 gacha degani. Bu muddatdan keyin tizim avtomatik ravishda mavjud ma'lumotlarni yakuniy deb qabul qilishi va ularning asosida mol-mulk solig'i hisob-kitoblarini amalga oshirishi mumkin. Ya'ni siz ma'lumotni kiritganingiz emas, balki uni tasdiqlagan yoki tuzatish jarayonini yakunlaganingiz muhim. 2. Ma'lumotlardagi nomuvofiqliklar va shikoyat. Agar siz o'z kvartirangizning kadastr ma'lumotlarida jiddiy xatolar topsangiz, masalan, noto'g'ri maydon, noto'g'ri mulkdorlik, portal orqali ma'lumotlardagi xatoni tuzatish funksiyasidan foydalanib murojaat qilishingiz mumkin. Ushbu murojaatni ko'rib chiqish ma'lum vaqt talab qiladi, odatda 15 ish kuni. Shuning uchun bu jarayonni o'ta oxirgi muddatga qoldirmasdan imkon qadar tezroq boshlashingiz kerak. Agar siz shikoyat qilsangiz va u hali ko'rib chiqilayotgan bo'lsa, siz muddatni o'tkazib yuborgan hisoblanmaysiz. Ammo shunga qaramay, barcha hujjatlar va dalillarni taqdim etishingiz kerak bo'ladi. 3. Bir nechta egalik. Agar kvartira bir nechta shaxsga tegishli bo'lsa, masalan, er va xotin yoki merosxo'rlar,
har bir egasi o'z ulushiga oid ma'lumotlarni tekshirishi va tasdiqlashi kerak. Yoki ulardan biri barcha egalar nomidan ishonchnoma asosida harakat qilishi mumkin. Bu holda ham har bir egasining ma'lumotlari portaldan to'g'ri aks etganligini tekshirish muhim. 4. Meros va oldi-sotdi uchun ta'siri. Hozirgi kunda ma'lumotlarni yangilamaslik, kelajakda kvartirani sotish, hadya qilish yoki meros qoldirishda katta muammolarga olib keladi. Noto'g'ri ma'lumotlar asosida tuzilgan bitimlar keyinchalik bekor qilinishi yoki qayta rasmiylashtirilishi talab etilishi mumkin. Bu esa qo'shimcha xarajatlar va vaqt yo'qotishlariga sabab bo'ladi. Bularni inobatga olgan holda bu jarayonga jiddiy yondashishingizni va har bir qadamni diqqat bilan bajarishingizni so'rayman. Amaliy maslahatlar. Tomoshabin nima qilish kerakligi bo'yicha aniq qadamlar. Endi esa eng muhim qismga o'tamiz. Aniq harakatlar rejasi. Siz nima qilishingiz kerak? Qayerga borish kerak? Qanday hujjatlar kerak bo'ladi? Keling, bularni bosqichma-bosqich ko'rib chiqaylik. Birinchi qadam: zarur hujjatlarni to'plash. Bu jarayonni boshlashdan oldin qo'lingizda quyidagi hujjatlar bo'lishi kerak. Pasportingiz, shaxsingizni tasdiqlovchi asosiy hujjat. Kvartirangizning kadastr pasporti, texnik pasport. Bu sizning mulkingiz haqidagi barcha muhim ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. Umumiy maydoni, yashash maydoni, xonalar soni, manzili, qurilgan yili va hokazo. Agar eski namunadagi hujjat bo'lsa ham, uni topib qo'lingizda ushlab turing. Kvartirani sotib olish, hadya qilish, meros olish haqidagi shartnoma mulkchilik huquqini tasdiqlovchi hujjat. Bu sizning mulkka egalik huquqini tasdiqlovchi asosiy hujjat. U kvartiraning asl maydoni va boshqa tafsilotlari haqida ma'lumot beradi. Agar sizda ushbu hujjatlardan birortasi bo'lmasa yoki yo'qolgan bo'lsa, darhol davlat xizmatlari markazlariga DXM murojaat qilib, ularni tiklash choralarini ko'ring. 2 qadam: rasmiy portalga kirish. Ma'lumotlarni tekshirish va tasdiqlash uchun siz Davlat kadastr portali yoki Yagona interaktiv davlat xizmatlari portali my.gov.uz ga kirishingiz kerak. Web brauzer orqali my.gov.uz saytiga kiring. Saytning yuqori o'ng burchagida joylashgan kirish tugmasini bosing. Sizga OneID tizimi orqali kirish taklif etiladi. Agar sizda OneID hisobi bo'lmasa, uni ro'yxatdan o'tkazishingiz kerak bo'ladi. Bu juda oddiy jarayon va unda pasport ma'lumotlaringiz va telefon raqamingiz orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Agar sizning ERI kalitingiz bo'lsa, u orqali ham tizimga kirishingiz mumkin. ERI ayniqsa ma'lumotlarni rasman tasdiqlash yoki o'zgartirish uchun kerak bo'ladi. Agar ERI kalitingiz bo'lmasa, uni ham DXM orqali olishingiz mumkin. 3 qadam: o'z mulkingiz ma'lumotlarini topish. Tizimga kirganingizdan so'ng ko'chmas mulk yoki kadastr bo'limini qidirib toping. Ba'zida bu bo'lim mening mulklarim deb ham nomlanishi mumkin. Odatda sizning shaxsiy identifikatsiya raqamingiz asosida tizim sizga tegishli bo'lgan barcha ko'chmas mulk obyektlarini avtomatik ravishda ko'rsatadi. Agar ro'yxatda kvartirangizni ko'rmasangiz yoki ma'lumotlar noto'g'ri bo'lsa, unda mulkni qo'shish yoki ma'lumotlardagi xatoni tuzatish tugmasini bosishingiz kerak bo'ladi. 4 qadam: ma'lumotlarni diqqat bilan tekshirish. Ro'yxatdan o'zingizning kvartirangizni tanlang va barcha tafsilotlarni birma-bir tekshirib chiqing. Ayniqsa, quyidagilarga e'tibor bering. Manzili, ko'cha nomi, uy raqami, kvartira raqami, umumiy maydoni va yashash maydoni. Kadastr pasportingizdagi ma'lumotlar bilan solishtiring. Kichik farqlar ham muhim, chunki bu soliqqa ta'sir qilishi mumkin. Mulkdorlik huquqi. Sizning ismingiz va mulkdorlik ulushingiz agar bir nechta ega bo'lsa, qurilgan yili. Bu ham mulkning bahosiga ta'sir qiluvchi omil. Foydalanish maqsadi. Turar joy deb ko'rsatilganligiga ishonch hosil qiling. Boshqa xarakteristikalar: xonalar soni, qavat raqami va hokazo. 5 qadam: nomuvofiqliklarni tuzatish, ma'lumotlarni yangilash. Agar siz ma'lumotlarda nomuvofiqlik topsangiz yoki kvartirangizda kapital ta'mirlash, qayta qurish natijasida o'zgarishlar yuz bergan bo'lsa, ma'lumotlardagi xatoni tuzatish yoki ma'lumotlarni yangilash tugmasini bosing. Sizdan nomuvofiqlik sababini ko'rsatish va tasdiqlovchi hujjatlarni, masalan, yangi kadastr pasporti, qayta qurishga ruxsat beruvchi hujjat, texnik xulosa, elektron shaklda yuklash talab qilinadi. Hujjatlarni sifatli skaner qiling yoki yaxshi rasmga oling. Arizani to'ldirgandan so'ng uni ERI bilan tasdiqlashingiz kerak bo'ladi. Agar sizda ERI bo'lmasa, DXMga murojaat qilib, ushbu xizmatdan foydalanishga yordam berishlarini so'rashingiz mumkin. Murojaatni yuborganingizdan so'ng uning holatini portalda kuzatib borishingiz mumkin.
Odatda ko'rib chiqish muddati 15 ish kunigacha davom etadi. 6-qadam tasdiqlash va yakuniy topshirish. Agar barcha ma'lumotlar to'g'ri bo'lsa yoki sizning arizangiz ko'rib chiqilib, ma'lumotlar yangilangan bo'lsa, ma'lumotlarni tasdiqlash tugmasini bosing. Bu ham yirik yordamida amalga oshiriladi. Shundan so'ng sizning kvartirangizning kadastr ma'lumotlari davlat tizimida rasman tasdiqlangan hisoblanadi. Sizga tasdiqlash haqida elektron xabar yoki QR kodli ma'lumotnoma berilishi mumkin. Uni saqlab qo'yishingizni tavsiya qilaman. Texnik imkoniyatlari yo'q yoki texnologiyalardan bexabar fuqarolar uchun. Agar sizda internetga kirish imkoniyati bo'lmasa, kompyuterdan foydalana olmasangiz yoki elektron xizmatlardan foydalanishda qiyinchiliklarga duch kelsangiz, tushunaman, bu tabiiy hol. Bunday vaziyatda oilangiz a'zolari, do'stlaringiz yoki qo'shnilaringizdan yordam so'rang. Bu jarayonni birgalikda amalga oshirish osonroq. Eng yaxshi yechim yashash joyingizdagi davlat xizmatlari markaziga shaxsan murojaat qiling. U yerdagi mutaxassislar sizga barcha qadamlarni amalga oshirishda yordam berishadi. Hujjatlaringizni o'zingiz bilan olib borishni unutmang. DXMda sizga eriy olishda ham, ma'lumotlarni tekshirishda ham ko'mak berishadi. Ba'zi DXMlarda elektron xizmatlardan foydalanish uchun maxsus kompyuterlar ham mavjud. Xulosa va yakuniy murojaat. Aziz do'stlar, umid qilamanki, bu batafsil ma'lumot sizga aprel oyining oxirigacha amalga oshirilishi shart bo'lgan ushbu muhim jarayonning mohiyatini tushunishga yordam berdi. Esda tuting, bu shunchaki qog'ozbozlik emas. Bu sizning mulkingiz xavfsizligi, kelajakdagi muammolardan himoyalanish va moliyaviy barqarorligingiz uchun muhim qadamdir. Bu jarayonni e'tibordan chetda qoldirmang. Aks holda sizni moliyaviy jarimalar, noto'g'ri hisoblangan soliqlar, kvartirangizni sotish, hadya qilish yoki meros qoldirishda kutilmagan huquqiy va texnik muammolar kutishi mumkin. Muddat juda oz qoldi, shuning uchun bugunoq harakat qiling. Bu videoni imkon qadar ko'proq odamlarga ulashing, chunki bu ma'lumot hamma kvartira egalariga tegishli. Sizning bitta ulashishingiz kimnidir katta muammolardan qutqarib qolishi mumkin. Ushbu mavzu bo'yicha qanday fikrdasiz? Siz allaqachon o'z kadastr ma'lumotlaringizni tekshirdingizmi? Qanday qiyinchiliklarga duch keldingiz yoki qanday maslahatlar berishingiz mumkin? Izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Men har bir kommentariyni o'qib chiqishga harakat qilaman. Videoni yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Chunki bu yerda siz doimo foydali va dolzarb ma'lumotlarni topasiz. E'tiboringiz uchun rahmat va kelgusi videolarda ko'rishguncha.